assalomu alaykum hammaga kanalimga xush kelibsizlar bugun e, yana bir foydali video tayyorlashga harakat qilyapman bugun e, qo'llarimizni mana shunaqa e, yoshartiramiz ya'ni shunaqa ajin tushib ozgina qo'llarimiz quruqshab e, yorilgan va ozgina quruqlashgan teri uchun judayam foydali niqob ko'rsatmoqchiman qo'limiz uchun o'zim ham bir marta foydalanib ko'rdim undan bundan oldingi videoyimda video qilmagandim o'shanda foydalanib ko'rdim juda yam foydasini sezganligim siz uchun sizlarga ham bu videoni chiqazishga harakat qilaman bu uchun menga tuz kerak bo'ladi hozir chайный soda solamiz birinchi bo'lib mana bir osh qoshiqida chayniy soda solib olamiz endi esa tuz solamiz 2 osh oş qoshiq to'la tuz solamiz ana a, men shampundan foydalandim xohlasanglar suyuq sovun ishlatishinglar mumkin shampunni детskiysidan foydalandim chunki детский shampunda unchalik ximikat bo'lmaganligi uchun shunaqa shampundan foydalandim xohlasanglar suyuq sovun ham qo'shishinglar mumkin menda hozir suyuq sovunim ozroq yetmaganligi uchun shampun qo'shib olaman bir osh qoshiq to'la shampun qo'shamiz judayam qo'llarimga yaxshi yordam berdi oqartiradi judayam foydali maska mana shampun qo'shib yaxshilab aralashtiramiz agar quyuqroq bo'lsa yana qo'shib olamiz hozir Az, ozgina quyuqroq ko'ringanligi uchun mana shunday qilib yaxshilab aralashtirib olamiz hamma massani mana shunaqa suyuqlik holatiga keladi mana ko'rib turganingizda endi esa en buni quruq bo'lgan qo'llarimizga surtamiz Mana agar allergiya allergiyaga ozgina sezuvchanliklaring bo'lsa mana bu joyilarga menda allergiyaga anaqa sezuvchanligim yo'q shuning uchun qo'ymadim mana shu joylarga ozginagina mana shuncha tomizib ko'ringlar qizil narsalar paydo bo'lsa yoki qizarish achishish bo'lsa foydalanmasligingizni tavsiya qilaman endi mana shunday qilib qo'llarimizni hamma joytiga bir tekista qilib surkab chiqamiz mana tuzni erimaganligi ham yaxshi chunki bu mana shunaqa qilganimizda qo'limizni massaj qilishga ham yordam beradi mana shunday qilib yaxshilab hamma joytiga qo'rqmasdan qattiq qattiq ishqalashinglar mumkin hech narsa qilmaydi mana ko'rsatib turganimda foydalaninglar mana shunday qilib bir tekisda qilib surib chiqamiz hamma joyiga ko'p ko'p mana shunaqa qilib qattiq qattiq ishqalashinglar mumkin qo'rqmasdan hech narsa qilmaydi men bu maskadan bir marta aytib o'tganimday foydalandim o'zim ta'sirini ko'rmaganligim uchun hech qanaqa yomon ta'sirini ko'rmaganligim uchun ikkinchi marta foydalanib video ham tayyorlayapman hech qanaqa zararli joyi yo'q ekan sodadan ozgina qo'rqardim lekin Anakka, da, geyem, soda, blan, arılaşma, deygini, soda blan, ham foydali hisoblanar ekan. mana tirnoqlarimizga ham anaqa tirnoqlarni oldida bilsanglar gribok deydimi shunaqa narsa bo'ladi shularga ham juda ham soda bilan tuzli aralashma juda ham foydali oddiygina soda bilan suvni ham aralashtirib tirnoqlarimizni mana shunday qilib solib tursak ham judayam foydali mana shunaqa qilib yaxshilab ishqieramiz Mana. bosib bosib ishqiyapman kaftlarimizga ham mana ichlariga ham surkab olamiz mana ko'pirib o'zi kirish kirishib ketadi soda bilan nima tuz ko'pirib ketadi shampun bo'lganligi uchun shunaqa oqarib ketdi hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q mana bu qo'limga ham yaxshilab ishqalab chiqdim buni ham mana shunaqa qattiq qattiq bosib mana tirnoqlarimizni ham yaxshilab ishqalashimiz mumkin juda judayam foydali tuzli suvga ham ko'p ko'p qo'linglarni yuvib turishinglarni tavsiya qilaman yod miqdori judayam ko'p tuzda mana shunday qilib qo'limizni 10 minutga qoldiramiz 10 minutdan keyin iliq bo'lgan suvda yuvamiz muzday suv yoki issiq suvda yuvmasliginglarni tavsiya qilaman faqat iliq suvdan foydalaninglar har qanaqa maska qilishingizga qilish mumkin bo'lgan paytida faqatgina iliq suvdan foydalanib qo'linglarni yuvinglar mana endi mana shunda 15 minutga 10-15 minut oralig'ida qoldiramiz qo'limizni mana endi meniki roppa rosa o'n minut turdi qo'limda endi qo'limni hozir yuvib ko'rsataman mana qo'llarimni ham yuvib oldim Juda ham mayin qilib silliqqina qilib qo'ygan mana videoda uh, aytishim qiyin bo'lyapti qanaqa bo'lganligini mana shunaqa juda ham silliqqina нежный qilib qo'yadi qo'linglarni haftada agar sezuvchi sezuvchanliklaring sezu kuchli yuqori bo'lsa haftada bir marta qilinglar agar yaxshi teri teringlar juda ham yaxshi bo'lsa haftada 2 marta qilishingizni tavsiya qilaman haftada 2 marta yoki 1 marta qo'llanishingiz mumkin bu maskadan qo'lim juda ham mayinlashib juda ham chiroyli holatga keldi mayin qilib qo'yadi foydalanib turishinglarni tavsiya qilaman bu videoyim ham sizlarga foydali keldi deb o'ylayman keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar ketkazgan vaqtinglar uchun kattakon rahmat rozi bo'linglar